Hurmatli xaridorlarimiz, bizga yangiliklarimiz keldi. Qaranglar, наволочка lari mana shunaqangi kantli, mana emblema joyi mana shunaqangi скромный, faqat bir tarafida. Bunimizni materiallari usti shubaga o'xshagan натуральный momiq, mana orqa taraflari va простыня miz, пододеяльник imiz ichki taraflari yumshoqqina momiqdan. Mana ko'rinishini qaranglar, divanda qanaqa chiroyli bo'lib turadi. Mana bu пододеяльник imizni mana shunaqangi burchak tarafida ham shunaqa emblemali joylari bor. Mana bu пододеяльник imiz, qaranglar. Ustki tarafi, aytib o'tganimdek, натуральный momiqdan. Качество lari judayam zo'r. Mazza qilib, ancha yillar yuvib-yuvib ishlatasizlar. Kimga kerak bo'lsa, ayta. Наличие sotuvda bor. Ko'rinishiga, sifatiga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Простыня mizni razmerlari ham mana евро razmerda, 2,5. Judayam katta. Divanlaringdan bemalol mana shuncha bo'lib tushib turadi. Sumkalari mana shunaqangi chiroyli упаковка larda, 5 xil rangi mana rasmniki sotuvda bor.